Assalomu alaykum hammaga. Bizlarda MCM Cobalt. Uni kilitlari yo'qolgan ekan. Простой o'zini kilitida qolibdi. Ya'ni pulti yo'qolgan. Biz ham buni hozir pult qilib berdik, чётко qilib, xudo xolasa. Mashinani zavod qiladi, как положено. Ochadi, yopadi, hammasi ishlaydi. Kilitimiz original bo'ladi, platasi ham original, mis quymali plata bo'ladi. Qilib bergan ishimizda 6 oy garantiya beramiz. 6 oyning ichida hamma joyi целый, lekin uzoqdan ishlamay qolsa, knopkalari yoki umuman ishlamay qolsa, chala ishlab qolsa, xullas ko'ngildagidek bo'lmasa, remont qilib beramiz deb ham o'tiribmiz. To'g'ridan to'g'ri toza kilit o'qitib beramiz, xudo xohlasa. Ochdi, yopdi, kapot, hamma joylari ishlaydi. Mabodo uylaringizda bo'lsa, вызов ga chiqib ham qilib beraveramiz. Tishini ham ochamiz shu joyida. Undan keyin pultini ham programmalashtirib o'qitib beraveramiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Xorazm Chip House Bog'oz Центр dagi joyimizga murojaat qilasizlar. Telefon nomerlarimiz 99 dan 969 23 51.